Kitoblarda yozilishicha qiyomat qoyim bo'lishining o'z shartlari bor ekan. Ana shu shartlar haqida ma'lumot bersangiz. Albatta, har bir mu'min musulmon qiyomat qoyim bo'lishiga iymon keltirmog'i lozim va labud. Busiz iymon but bo'lmaydi. Qiyomat qoyim bo'ldi deganda hozirgi davom etib turgan dunyo oxiriga yetib hamma vafot etib undan keyin barchani qayta tirilishi mahshargoh deb atalmish to'planadigan joyga to'planishi bu yerda har bir bandaning bu dunyodagi iymon e'tiqodi ibodati qilgan amallarining hisob kitobi bo'lishi har kim qilganiga yarasha mukofot yoki jazosining olishi jannat yoki do'zaxdan joy topishi kabi ko'pgina shu kitoblarda kelingan zikr qilingan Qur'oni Karim oyatlarida bayon etilgan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadisi shariflarida tushuntirilgan ishlar, voqealar, dahshatlar, mukofotlar, jazo va azoblar bo'lishiga ishonmog'i lozim. Muhtaram tinglovchimiz, qiyomat qoyim bo'lishining o'z shartlari bor ekan degan istilohni ishlatibdilar. Albatta, bu istiloh to'g'ri emas. Qiyomat qoyim bo'lishining shartlari emas, balki alomatlari bor. Ko'pgina hadisi shariflarda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qiyomat qoyim bo'lishiga alomat, belgi bo'ladigan ba'zi bir hodisalar, ishlarni aytib o'tganlar. Qur'oni Karimda ham ana o'sha qiyomat qoyim bo'lishga yaqin qolganda yer yuzida paydo bo'ladigan ba'zi bir shaxslar, hodisalar, o'zgarishlarni zikri kelgan. Ana aqida kitoblarimizda, e'tiqod kitoblarimizda, hadis kitoblarimizda mana shu narsalar tartibga solinib, qiyomat to'g'risidagi axborotlar, jannat, do'zax to'g'risidagi ma'lumotlar hammalari mu'min musulmonlarning e'tiboriga havola qilinadi. Alloh taoloning yordami bilan kamina xodimingiz men ta'lif etgan 39 juzlik hadis va hayot kitobining aynan 39-chi juzi qiyomat, jannat, do'zax deb ataladi. Mana shu yerda butun boshlik bir kitobda mana shu savolning batafsil javobi bor desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ammo hozir vaqtimiz e'tiboridan kelib chiqib qisqacha tushuntirishga ijozat bergaysiz. Avvalgi aytganimizdek qiyomat qoyim bo'lishining shartlari emas, balki alomatlari bo'ladi. Qiyomatning alomatlari ikki qismga bo'linadi. Birinchisi kichik alomatlar, ikkinchisi katta alomatlar. Qiyomatning kichik alomatlari ko'pi hadisi shariflarda kelgan. Ana shulardan ba'zilarini zikr qiladigan bo'lsak, eslaydigan bo'lsak, bora-bora zaman o'tishi bilan dunyoda ayollarning soni adadi erkaklarning sonidan ko'payib ketishi haqida axborotlar kelgan. Buni hozirgi kunda ham qisman hisob kitoblar tasdiqlab turibdi. Borgan sari dunyoda ayollarning soni erkaklarning sonidan ko'payib bormoqda. Shuningdek, qiyomatga yaqin paydo bo'ladigan kichik alomatlardan, ya'ni qiyomatning kichik alomatlaridan ba'zilaridan aytadigan bo'lsak, sahroda yurgan, cho'ponlik qilgan o'sha vaqtda, ya'ni hadislar aytilayotgan paytida birovlarning e'tiborida
uy joyga ehtiyoji yo'q, uy joy qilishga demak imkoni ham yo'q toifadagi kishilarni baland-baland qasr qurishlari to'g'risida gap ketgan. Bu ham ana Arabistonda hozirgi kunda qisman yuzaga keldi. Shuningdek, Arabiston yarim orolini yashilga aylanishi, bog'rog'larni ko'payishi to'g'risida qiyomatga yaqin qolganda hadislar bor. Bular ham qisman yuzaga chiqdi. Shunga o'xshash, demak, qiyomatni kichkina alomatlari asta-sekin demak yuzaga chiqib boraverishi kitoblarimizda aytilgan. Xo'p, endi qiyomatning asosiy va katta alomatlariga, belgilariga keladigan bo'lsa, bu yerda bir nechta katta belgilar bor. Shundan bittasi Dajjalning chiqishi. Dajjal bir ko'zlik, bir demak inson bo'lib, hiylakor, sehrgar, biror narsalarni odamlarning ko'ziga o'zining mohiyatidan boshqa shaklda qilib ko'rsatish imkoniga ega, ko'pchilikni o'ziga ergashtira oladigan qobiliyatga ega buzg'unchi bir inson bo'ladi. Bora-bora u xudolikni ham da'vo qiladi va juda ko'p insonlarni o'ziga ergashtiradi. Faqat Alloh taolo saqlab qolgan iymon e'tiqodi butun bo'lgan kishilargina unga ergashmay qoladilar. Bu ham qiyomatdan oldingi bandalarga bo'ladigan katta bir sinov hisoblanadi. Shuningdek, qiyomatning katta alomatlaridan yer yuzida bir jonivor paydo bo'ladi. Insonga o'xshab gapiradi. U ham ko'pgina g'aroyib hodisalarni qiladi. Ana bu ham odamlarni ko'pini adashishiga, fitnaga uchrashishiga sabab bo'ladi. Qiyomatning katta alomatlaridan yana biri Ya'juj va Ma'jujni chiqishi. Ya'juj Ma'juj bu juda ko'p adatdagi, ko'p sondagi maxluqotlar bo'lib, yo'lida uchragan narsasini payxon qilib, yakson qilib, barbod qilib ketadigan holati bo'ladi. Bular ham demak qiyomat yaqin qolganda chiqadigan narsalardan. Shuningdek, qiyomat yaqin qolganda Isa alayhissalom qayta yerga tushadilar. Islom, ya'ni iymon e'tiqod bilan Islom shariati, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning shariatiga amal qiladilar. Cho'chqalarni o'ldiradilar, aroqlarni yo'q qiladilar, yer yuzida demak adolatni o'rnatadilar va vafot etganlaridan keyin musulmonlar u kishini janozalarini o'qiydilar. Qiyomatni katta alomatlaridan yana bittasi quyoshni mag'rib tarafdan, ya'ni quyosh odatda botadigan tarafdan chiqishi qiyomatning eng yaqin qolgandagi alomatlaridan biri bo'ladi. Mana shu alomatlarni ba'zilarining paydo bo'lishi siz bilan biz mu'min musulmonlarni e'tiqodimizning yana mustahkamlanishiga sabab bo'lmog'i lozim. Qiyomat qachon qoyim bo'lishini aynan Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Shuning uchun har bir banda hushyor turgan holda qiyomat qoyim bo'lishi haq ekanligini anglagan holda o'zining tayyorgarligini ko'rib yurmog'i, ibodatda mustaqim bo'lmog'i, yaxshi ishlarni ko'proq qilib, yomon ishlardan mutlaqo uzoqda bo'lmog'i lozim. Shu bilan birga ta'kidlab aytmog'imiz lozimki, ba'zi bir toifalar va shaxslar qiyomat falon yili bo'ladi, falon kuni bo'ladi degan gaplarni tarqatib, dunyo afkor ommasini tashvishga solish, turli gap-so'zlar tarqalish, kishilarning o'rtasida vasvasa, ikkilanish va shunga o'xshagan narsalarni tarqalishiga sabab bo'ldilar va bo'lmoqdalar ham. Yaqin yillarning ichida o'zi bir necha marta turli dindagi toifalar qiyomat kunini palon kuni bo'ladi, palonda bo'ladi deb aytib, bunga ba'zi bir odamlar ishonib, ba'zilari qo'rqib,
shunga o'xshagan vasvasa holatlari ham ko'p bo'ldi va takrorlanib ham turibdi. Mo'min musulmon odam bundoq xabarlarni birortasiga ham ishonmaydi, chunki qiyomat qachon qoyim bo'lishini faqat Alloh taoloning o'zi biladi. Hattoki payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ham bundan bexabar ekanliklari ochiq-oydin aytilgan va o'zlari ham hammaga shu haqida savol berilganda men bilmayman degan savolni qayta-qayta berganlar va Qur'onda zikr qilingan haqiqatdir bu. Demak, qiyomat qoyim bo'lishini hech kim bilmaydi. Qur'on va hadisda kelgan alomatlari bor. O'sha alomatlarni bilishi mumkin va har bir banda qiyomat qoyim bo'lishiga e'tiqod qilgan holda o'shindoq dahshatli kunning demak o'zini boshiga tushishini tan olgan holda unga tayyorgarlik ko'rib, o'sha kunda sharmanda bo'lib qolmaslik uchun hatti-harakatda bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qiyomat qoyim bo'lganda, hisob-kitob qilinganda yuzimiz yorug' bo'lishini va jannatni mukofotga olishimizni nasib qilgan bo'lsin.